Yangi O'zbekiston taraqqiyot yo'lining so'nggi 5-6 yili. Bu davrda barcha sohalar singari aholi salomatligini mustahkamlash tizimida ham jadal rivojlanish ko'zga tashlanadi. O'zbekiston tibbiyotida eng ilg'or innovatsion taraqqiyotga erishish borasida jiddiy qadamlar tashlandi. Bu bevosita davlat rahbarining xalq salomatligini muhofaza qilish, malakali kadrlarni tayyorlash va tibbiyot muassasalarini zamonaviy texnologiyalar bilan ta'minlash borasidagi sa'y-harakatlari natijasi deyish mumkin. Ayniqsa onkologik kasalliklarni erta aniqlash, samara davolash borasidagi yangilanishlar ko'lami tobora ortib bormoqda. Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazi Samarqand viloyat filialida ham aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish borasida yangi ilg'or tajribalar amaliyotga joriy etilib, sifat va samaradorlikka erishilmoqda. Bugungi kunda Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazi Samarqand filiali 175 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, undan tashqari 100 qatnovga mo'ljallangan poliklinika xizmatidan iborat. Bugungi kunda bizning tashkilotimizda oxirgi 3-4 yildan beri juda ham katta o'zgarishlar ro'y bergan. Ushbu o'zgarishlarning sababi davlatimiz rahbarlari onkologiyaga, tibbiyotga, ayniqsa onkologiyaga bo'lgan o e'tiborlari deb aytsa bo'ladi. Chunki davlat rahbari video selektor yig'ilishlarini onkologiya tashkilotidan o'tkazganlari qanchalik onkologiya muammosi, qanchalik xalqni bu muammosi ahamiyatli ekanligini davlat rahbari o'zlari belgilab o'tdilar. Shu video selektor yig'ilishidan keyin bizlarning onkologiya tashkilotida mana bugungi kunda davolanayotgan bemorlarimiz hammasi zamonaviy tibbiyot asbob-uskunalar, zamonaviy davolash standartlari, zamonaviy dori-darmonlar bilan ta'minlangan. Samarqand onkologiyasida distansion terabalt apparati, braxiterapiya fleksitron apparatlari o'rnatilgan. Bu avvallari orqaga 4-5 yil orqaga qaytadigan bo'lsak, agar bizlarni fuqarolar Toshkent yoki Qoraqalpoq Respublikasida nur olishga majbur edilar. Hozirgi kunda Samarqand filialini o'zida 3 smenada 5 soatdan ish faoliyat olib berilayotgan, kuniga 150 ta bemorni qamrab oladigan nur terapiya bo'limlari faoliyat olib borilyapti. Undan tashqari shifoxonaga bugungi kunda zamonaviy kompyuter tomograf, zamonaviy sistoskop, laparoskopik uskunalar, zamonaviy tekshirish usullaridan immunogistoximiya tekshiruvi, pozitsion immersion tomografiya o'rnatishi hozirda rejalashtirilmoqda. Hozirda 175 o'rinli respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazi Samarqand viloyat filiali hamda shahar va tuman tibbiyot birlashmalari qoshida joylashgan 19 ta onkoxonalar, 26 ta ko'rik xonalari tomonidan aholiga sifatli onkologik xizmat ko'rsatiladi. Albatta, onkologik kasalliklarni erta aniqlash, to'g'ri tashxislash va samarali davolashda tibbiy uskunalarning ahamiyati katta. Filial bo'limlariga so'nggi yillarda xorijning ilg'or kompaniyalari ishlab chiqarilgan zamonaviy tibbiyot apparatlarining o'rnatilishi, kasallikni o'z vaqtida sabablari va asoratlari bilan ta'sirchan davolash, ularni profilaktika qilish, boshqa turdosh xastaliklarni keltirib chiqarishining oldini olishda har jihatdan qo'l kelmoqda. Shifoxonaning radiologiya bo'limiga aynan shu turdagi uskunalarni keltirilishi bemorlarni ichki va tashqi nur terapiyasi bilan davolashda ancha qo'l kelmoqda. Nur terapiyasi Samarqand onkologiyasida 2020 yilgacha bo'lgan davrda yo'q edi. 2020 yilda Chexiya davlatidan terabalt va Niderlandiya davlatidan fleksitron braxiterapiya, ya'ni ichki nur terapiyasi apparatlari olindi va o'rnatildi. 2020 yil dekabr oyidan ishga tushirildi. Respublikamizda birinchilardan bo'lib bu apparatlarda bize ishga tushirdik ve bemorlarimizda bo'layotgan nur terapiyasidagi muammolarning yechimi topildi. 2022 yılda 780 nafar bemorga xizmat ko'rsatgan bo'lsa, terabalt apparatimizda, fleksitron apparatimizda 412 nafar bemorlarga xizmat ko'rsatildi. Bu o'z navbatida bemorlarimizda davolash standartlariga mos ravishda davolanishi, to'g'ri va vaqtida davolanishi va shifo topib ketishiga sabab bo'ldi. Hozirgi zamonaviy apparatlarimiz, bizda o'rnatilgan zamonaviy apparatlarimiz oldingi eski apparatlaridan juda ham katta farq qiladi.
to'liq kompyuterlashgan, har bir millimetrlar bilan o'lchamlar olinib, bemorlarga to'g'ri va aniq davolash standartlari asosida muolajalar olib borishga sharoit tug'dirib beradigan apparatlar. Shuningdek, o'tgan yili aholiga onkologik yordam sifatini oshirish, bolalarda uchraydigan onkologik kasalliklarni erta bosqichlarda aniqlash va davolash maqsadida 20 o'rinli bolalar bo'limi ham tashkil etildi. Muqaddas Narzullayeva 14 yoshda Narpay tumanida istiqomat qiladi. Yurtimizda onkologik kasalliklarni samarali davolash borasidagi sa'y-harakatlar hududlarda ham keng imkoniyatlarni yaratib berilayotganligi bois, ayni vaqtda Muqaddas bolalar bo'limida davo muolajalarini olmoqda. 2018-yilda boshimga saratoni bilan og'rigan. Biz Hindiston davlatida operatsiya qildirganmiz. 19-yilda nur olganmiz, nur terapiya. Undan keyingi davomiy davolanishlari mana o'zimizda prezidentimiz shunday sharoitlar yaratib beribdi. Rahmat. Hamma narsa hozir o'zimizda davom etyapti. Yana bir muhim jihat, filialda bemorlarga tashxis qo'yishda ilk bor 7 turdagi onko markyorlarni aniqlash tizimi yo'lga qo'yilgani, virusli gepatit tahlillarini o'tkazish amaliyotini joriy etilgani xalqimiz uchun katta imkoniyatlar yaratmoqda. Endoskopiya bo'limida qizil o'ngachni stentlash, oshqozon ichak trakti o'sma kasalliklarida shilliq osti rezeksiyasi, jigar va oshqozon osti bezi o'sma kasalliklarida endoskopik yo'l bilan punksion, biopsiya olish kabi yangi operatsiyalar o'tkazish yo'lga qo'yildi. Oldinlari bizning shifoxonamizda 21-22 yilgacha zamonaviy endoskoplar haqida faqatgina bizlar orzu qilardik va televizorlarda, kompyuterlarda ko'rardik. 2022 yildan buyon bizning shifoxonamizga Olympus endoskop apparatlari bizlarga berildi va o'sha apparatlar yordamida misli ko'rilmagan kerak bo'lsa deylik, amaliyotlar, endoskopik amaliyotlar joriy etildi. Bir kunda o'rtacha endoskopik tekshiruvlarni o'zi kolonoskopiya, gastroskopiya va rektoskopiya hammasi bo'lib 20 tadan ziyod bemor ko'riladi. Bu juda ham katta qulayliklar paydo bo'ldi bizlarda. Filial 2022 yilda 5 milliard 627 million so'mlik 8 turdagi zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minlandi. Jumladan patomorfologiya bo'limiga ham ana shunday zamonaviy tibbiy uskunalar keltirildi. Bu esa xavfli o'sma kasalliklarini tez va sifatli aniqlab berish imkoniyatini yanada kuchaytirdi. O'sma hujayrasini kelib chiqishini, qaysi dori-darmonga ta'sirchan ekanligini aniqlovchi asbob uskunalar mana shu immunogistoximik laboratoriya hisoblanadi. Bu oxirgi stansiyasi, u tomonda boshidan analizlar tekshirib kelganicha oxirgi stansiyasi bu yerga yetib keladi. Mana shu yerda bizning o'zimizda davlat tomonidan may oyida berilgan reaktivlarimiz bor. Bu 850 millionga 5 mingta bemorga to'g'ri keladigan reaktivlar davlat tomonidan to'liq ta'minlab berilgan va bizning bemorlarimiz to'liq davlat hisobidan ushbu tekshirishdan o'tish imkoniyatiga ega bo'ladi. Hozirda biz turli xil lokalizatsiyadagi har xil sohadagi xavfli o'sma kasalliklarni immunogistokimyoviy yo'l orqali biz tekshiruv o'tkazyapmiz. Misol uchun bemorda bo'yin sohasida o'sma bilan bizga murojaat qiladi. U yerda xavfli o'smaning metastazi gistologik diagnoz qo'yilgandan so'ng bemorda biz immunogistokimyoviy yo'llar orqali mana shu tekshiruv yo'llari orqali biz o'smaning birlamchi o'chog'ini aniqlab beryapmiz hozirda. Sut bezi xavfli o'smalarida qanaqa ximioterapiyaga sezgir yoki nur terapiyaga sezgirmi o'smaning har o'sish tendi, ya'ni o'smaning proliferativ aktivnosti deymiz bizlar, o'sha aktivnostini biz baholab beramiz foizlar hisobida. Xavfli limfomalarning, Hodgkin limfomalari, ne Hodgkin limfomalaridan bir-birini farqlab beramiz. Chunki hozirda keng miqyosda tarqab tez ko'payadigan turi hisoblanadi xavfli o'smalar, limfosarkomalar deymiz. Bu Hodgkinski limfoma bilan Hodgkinski limfomani farqlashda asosiy usul bu immunogistokimyoviy usul hisoblanadi. Immunogistokimyoviy yo'l orqali o'smani o'sha xarakteri, masalan, o'smaning tez tarqalishi suyaklarga, o'pkaga, jigarga metastaz berishini baholab beradi. Immunogistokimyoviy yo'l orqali bizga birlamchi material, ya'ni birlamchi biopsion material gistologik morfologik bo'limda tekshiruvlardan o'tgandan so'ng bizga tayyor holatda, blok holatda kirib keladi va bizga mana shu immunogistokimyoviy yo'l orqali tekshirib, biz bemorga asosiy xulosamizni qo'yib beramiz.
2022 yılda murakkab yuqori texnologiyali operativ davo usullarini bajarish yo'lga qo'yildi hamda bemorlarda 1,5 mingdan ortiq yuqori texnologik operatsiyalar o'tkazildi. Jumladan qizil o'ngach, o'pka, ko'k soralig'i, jigar, oshqozon, oshqozon osti bezi, yo'g'on ichak, buyrak o'smalarida, kichik chanoq a'zolari, qorin bo'shlig'i va chanoq bo'shlig'i xavfli o'smalarida jarrohlik amaliyotlari o'tkazildi. Sut bezi saratonida onkoplastik va mamoplastik plastik implant bilan rekonstruksiya kabi yuqori texnologiyali jarrohlik amaliyotlari bajarilishi yo'lga qo'yildi. Onkomamologiya bo'limini tashkil etishdan asosiy maqsad mana sut bezi saratoni bilan kasallangan bemorlarimizni xizmat sifat ko'rsatkichini yaxshilash maqsadida bizlarda hozir alohida operatsionni blok tashkil etib berilgan. Bu operatsionni blokda barcha zamonaviy talablarga asosan jihozlangan bo'lib, hozirda mana ayollarda bajariladigan avval bizlarga 4-5 yil oldin bemorlarga sut bezi saratoni bilan kasallangan bemorlar to'liq sut bezi olib tashlangan bo'lsa, hozir bemorlarda o'sha 1-2 bosqichda bizlarga murojaat qilib kelgan bemorlarni organ saqlovchi rekonstruktiv plastik operatsiyalarini bajarish uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Hozirda bizlarda yil davomida mana 2022 yilda umumiy hisobda bo'limimizda 774 nafar bemor yotib davolangan. Bir yil davomida 774 nafar bemorga bizlar 800 ga yaqin jarrohlik amaliyotlarini bajargan bo'lsak, shulardan 200-250 dan ziyod nafariga yuqori texnologik operatsiyalar bajarilgan. Avval bu operatsiyalar Samarqand viloyatida bajarilmagan, mana oxirgi 2 yilda shu operatsiyalarni biz yo'lga qo'yganmiz. Bu amaliyot xonasi kam invazivli zamonaviy operatsiya xonasi hisoblanadi. Bu yerda biz hozirgi vaqtda yuqori texnologiyali kam invazivli operatsiyalarni yo'lga qo'yganmiz. Bu operatsiyalarimiz jigar oshqozon osti bezi xavfli kasalliklarida mexanik sariqlik bilan asoratlangan holatlarda o't yo'llarini drenajlash, o't yo'llarini bujlash, undan tashqari stentlash amaliyotlari o'tkaziladi. Bu amaliyotlarimiz hozirgi vaqtda Samarqandda faqatgina bizning shifoxonamizda amalga oshirilmoqda. Buni biz yaqinda Koreya davlatida Milliy onkologiya markazida malaka oshirib keldik. O'sha yerdan o'rganib kelib, bu yerda keng miqyosda amalga oshiryapmiz. Bu uchun bizda zamonaviy CRM apparati o'rnatildi. Operatsion rentgen nurini o'tkazuvchan operatsion stollar o'rnatildi hamda monitoring yordamida amalga oshiryapmiz. O'tgan yil so'ngida filialga mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan 4 milliard so'mdan ortiq mablag' evaziga mobil mamograf keltirildi. Bu bilan 45-65 yoshlardagi ayollarni viloyat markaziga kelmasdan turib, hududlarda tekshiruvlarni amalga oshirish imkoni yaratildi. Ushbu mammograf apparatimiz Yaponiya davlati ishlab chiqarilgan jihozlardan iborat bo'lib, sut bezi saratonining erta bosqichlarida, ya'ni 3-5 mm'lik tugunli darajasida bo'lgan holatlarda aniqlash imkoniyatiga ega. Bu mammograf mama screening programmasi 3 bosqichli o'qish tizimasiga ega bo'lib, 1 bosqichda tumanlarga yuborilgan vrach rentgenolog tomonidan o'qiladi. 2 bosqich bizarni markaz Samarqand filialida reading centerimiz bor. O'sha reading centerda mutaxassis tomonidan o'qilib, ikkala xulosa Toshkent, demak, markazda, Toshkent o'zida markazda 3 mutaxassis tomonidan ko'riladi. Bunda inson faktori juda ham kam foiz tashkil qiladi. Bu aniq xulosa berish uchun juda katta imkoniyatlarga ega apparat hisoblanadi. Yaratib berilgan imkoniyatlar, olingan yangi asbob uskunalar evaziga Samarqand viloyatiga tibbiy turizm ko'paydi. Hozirgi o'tgan yili 22 yil davomida Samarqand onkologiya shifoxonasida jami 764 nafar xorij fuqarosi davolanib ketgan. Malakali mutaxassislarni tayyorlashda hozir davlat dasturi asosida 3 nafar xodimimiz Janubiy Koreyada, 1 nafari o'qib bugungi kunda Samarqand viloyatida interventsion radiologiya, onkologiyada interventsion radiologiya yo'nalishida to'liq faoliyat olib borilyapti. Undan tashqari bizlarning mutaxassislarimiz Turkiya, Amerika davlatida shu yili bo'lib o'tgan konferensiyalarga qatnashdi. Yevropa davlatlarida va xorijdan kelayotgan mutaxassislar bizlar bilan birga ishlaydigan xodimlarning hozirda mana bizlarda yaratilgan imkoniyatlar, yaratilgan asbob-uskunalar jahon standartlariga mos jarrohlik amaliyotlari, tekshirish usullarini bajarishga to'liq tayyor ekanligimizni ko'rsatyapti.
Albatta, hududlarda onkologik kasalliklarni erta bosqichlarda aniqlash, bu turdagi kasalliklarni kamayishiga erishish va uni samarali davolashni ta'minlash borasida Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazi Samarqand viloyat filiali salomatlik posbonlari ham o'z oldiga ulkan reja va maqsadlarni qo'yib faoliyat olib borishmoqda. Bu esa yurtimizda inson qadri uchun degan tamoyilning nechoqlik hayot baxsh ekanligini amalda to'la namoyon bo'lishini ta'minlash ham xizmat qilmoqda.